Korrupsiya rivojlanishimizga to'siq. Termiz muhandislik texnologiya institutida ayni mavzuda yig'ilish o'tkazildi. Hozir shu haqda. Termiz muhandislik texnologiya institutida o'tkazilgan tadbirda korrupsiyaga qarshi kurashish yo'nalishida so'nggi yillarda respublikamizda olib borilayotgan ishlar xususida ma'lumotlar berib o'tildi. Jamiyatimizdagi ijtimoiy, iqtisodiy va siyosiy huquqiy muammolar orasida korrupsiyaga qarshi kurashish muammosi muhim o'rin egallaydi. Unga qarshi birgalikda kurashish zarurligi borasida yig'ilish qatnashchilariga mas'ullar tomonidan ta'kidlab o'tildi. Shuning uchun hozirgi kunda oqibatlar emas, asosan uning sabab keltirib chiqayotgan sabablari bilan kurashishni boshlayapmiz. Shunga ko'ra hozirdan demakki korrupsiyaga qarshi murosasiz kurashni shakllantirish bo'yicha o'sha ta'lim muassasalarida, mehnat jamoalarida va mahalla fuqarolar yig'inlarida korrupsiyaga qarshi kurash va uning oqibati to'g'risida demak o'sha xodimlarga, yoshlarga tushunchalar berdik. Talabalarga huquqiy bilimlar bilan bir qatorda oliy ta'lim tizimiga o'qishga kirish, o'qishni ko'chirish, o'qishni tiklash, joriy va yakuniy imtihonlar hamda kurs ishlarini himoya qilish jarayonida korrupsion holatlarga yo'l qo'ymaslik zarurligi bildirildi. Tashrif buyurgan mutasaddi xodimlar qonunchilikda korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha yangiliklar va yangi qonunlar yuzasidan boxabar qilishdi. Bu haqida talabalar o'zlariga kerakli bo'lgan tushunchalarni olishdi deb o'ylayman. Korrupsiya taraqqiyot kushandasi hisoblanadi. Korrupsiyaga nisbatan murosasiz kayfiyatda bo'lishimiz kerak. Yig'ilish davomida ishtirokchilarga O'zbekiston teleradio kompaniyasi tomonidan tayyorlangan Nafs qurbonlari nomli videorolik ham namoyish etildi.